O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Video konferensiya aloqa tarzida o'tkazilgan majlisda viloyatlar studiyasidan korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengashi a'zolari, mutasaddi tashkilot, korxona va muassasa rahbarlari ishtirok etdi. Yig'ilishni O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashi raisi Tanzila Narboyeva olib bordi. Tadbirda davlat organi va tashkilotlarining korrupsiyaga qarshi kurashish ishlarining samaradorligini reyting baholash hamda korrupsiyaviy xavf-xatarlarni aniqlash yakunlar, oliy ta'lim tizimi va davlat xodimlari sohasida korrupsiyasiz soha loyihasi doirasida olib borilayotgan ishlar, davlat organlari huzuridagi jamoatchilik kengashlari faoliyatini o'rganish yakunlari, korrupsiyaga qarshi kurashish borasida qo'shimcha chora-tadbirlarni belgilash to'g'risida ma'ruzalar qilindi. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024 yil 5-iyundagi PQ 210-son qarori bilan O'zbekiston Respublikasining manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonuniy ijrosini samarali tashkil etish, amalga kiritishga har tomonlama puxta tayyorgarlik ko'rish bo'yicha qator muhim chora-tadbirlar belgilandi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024 yil 21-iyundagi aholi va davlat xizmatchilarining korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi bilimlarni uzluksiz oshirish tizimini joriy qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 228-son qarori qabul qilingan. Unga ko'ra, korrupsiyaga qarshi kurashish virtual akademiyasi elektron platformasi ishga tushirilishi belgilangani hamda virtual akademiyada o'qitish korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida bazaviy hamda maxsus o'quv kurslari yo'lga qo'yilishi qayd etildi. Shu bilan birga, korrupsiyaga qarshi kurashish borasida qo'shimcha chora-tadbirlarni belgilash yuzasidan takliflar bildirildi. Bugungi kunda korrupsiyaga qarshi kurashish Surxondaryo viloyat kengashi respublika bo'yicha 14 ta hudud ichida, ya'ni 9-chi o'rindan 6-chi o'ringa ko'tarildi. Prokuratura organlari, muhofaza qiluvchi organlari hamda korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengash hamkorlikda o'sha korrupsion holatlar, korrupsion jinoyatlar oshgan tashkilotlarda bevosita xodimlar ishtirokida, mas'ullar ishtirokida targ'ibot, tashviqot ishlari olib borildi. Mana oxirgi 5 oylik tahlilni oladigan bo'lsak, bevosita korrupsion holatlar ham, ya'ni 100%ga kamaygan, undan tashqari o'sha korrupsion holatlarni sodir etgan shaxslar ham, ya'ni 2023 yilga nisbatan oladigan bo'lsak, ya'ni bir barobarga kamaygan desak bo'ladi. Bu bugungi milliy kengash yig'ilishini ya'ni natijasi bo'yicha qarorlar qabul qilinadi hamda bevosita vazirliklarga, hokimliklarga hamda korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengashlarga ham bir qator vazifalar yuklandi. Yana ham biz muhofaza qiluvchi organlar bilan korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengash hamkorlikda targ'ibot tashviqot ishlarini olib boramiz hamda bevosita korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha hurmatli prezidentimizni farmonlari, qarorlarini viloyatda ijrosini, ya'ni kengash nazoratiga olamiz hamda viloyatimizdagi barcha sohalarda korrupsion holatlarni oldini olish bo'yicha amaliy ishlarga o'tamiz. Jumladan 2024 yilda korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengashi a'zolari tomonidan hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlari hamkorlikda, ya'ni sog'liqni saqlash tizimida bir qator yaxshi natijalarga erishildi. Jumladan, ya'ni bepul dori-darmonlarni, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtoj shaxslarga hamda bolalarga hamda ayollarimizga berilgan dori-darmonlar ro'yxati viloyatimizdagi barcha bolalar bo'limlariga, tug'ruq bo'limlariga hamda qishloq oilaviy shifokorlar punktlariga, ya'ni o'sha bepul dori-darmonlar ro'yxati ilinishiga erishildi. Bundan tashqari, bevosita o'sha bank sohasida korrupsion holat 2023 yilda juda ko'p oshgandi. Bu bo'yicha ham targ'ibot ishlari olib borildi. Hamma banklarda, ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha turli shiorlar, chaqiriqlar ilindi. Bundan tashqari, yana bitta soha bevosita bugungi kunda hokim yordamchilari tomonidan viloyatimizda korrupsion holatlar juda oshyapti. Bu bo'yicha ham hokim yordamchilari ishtirokida korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengashi hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlari ishtirokida targ'ibot tushuntirishlarini olib boryapmiz hamda ishlarni to'g'ri va belgilangan tartibda olib borishlar bo'yicha hamda bu faoliyat bugungi kunda elektron hukumat orqali har bitta faoliyat, ya'ni nazorat qiluvchi organlar tomonidan
nazorat qilib borilayotganligi tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi. Bundan tashqari, ya'ni faoliyatimiz bo'yicha korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengashi hamda tuman shahar komissiyalari tomonidan olib borayotgan ishlari, ya'ni bosma ommaviy axborot vositalari orqali, televideniya, radio orqali ham muntazam ijtimoiy tarmoqlarda ham muntazam yoritilib kelinmoqda. Yig'ilishda davlat organlari huzuridagi jamoatchilik kengashlari faoliyati samaradorligi ko'rib chiqildi. Agentlik tomonidan o'tkazilgan o'rganishlar natijasida 18 ta vazirlik huzuridagi jamoatchilik kengashlari belgilangan talablar asosida faoliyat yuritmasligi, jumladan ularga oid ma'lumotlarning ochiqlanmasligi ta'kidlandi. Monitoring natijasida belgilangan mezonlarga faqatgina Ichki ishlar vazirligi hamda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan to'liq rioya etilgani ma'lum qilindi. Korrupsiyaviy xavf-xatarlarni baholash va bartaraf etishda ijobiy natijalarga erishgan davlat tashkilotlarining tajribasini keng ommalashtirish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi ko'rib chiqilib, ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda keng targ'ibot-tashviqot ishlarini olib borish muhim ekani ta'kidlandi. Bundan tashqari, korrupsiyaga qarshi kurashish ishlarining samaradorligini reyting baholash bo'yicha Andijon va Surxondaryo viloyati hokimliklari faoliyati 2022-2023 yillarda ketma-ket qoniqarsiz baholanganligi qayd etilib, mas'uliyatsizlik bilan yondashganligi tanqid qilindi. Mashhur kamchiliklar bo'yicha nimaga bu kamchiliklarga yo'l qo'yilgan sabab va bu sabablarni bartaraf qilish bo'yicha nima choralar ko'rildi? Bizni asosan savolni aytadigan bo'lsam, Surxondaryo viloyati hokimligi korrupsiyaga qarshi kurashish tizimida reyting ko'rsatkichi past ekanligi, viloyatda amalga oshirilgan ishlar ko'rsatib berilmayotganligi, viloyat hokimligi korrupsiyaga qarshi kurashish ichki nazorat shubasi mudiri lavozimi bir qancha muddat vakant bo'lib turdi. Shu o'rinda shu joriy yilning may oyida viloyat hokimining tashabbusi bilan Menglik Farhodov shu shuba lavozim mudiri lavozimiga o'sha tegishli qaror bilan o'tkazildi. Oxirgi 3 oyda sezilarli o'zgarishlar bo'lmoqda. Endi bu asos sabab bizda vakant bo'lganligini ko'rsatamiz. Foyga kamchiliklarimiz ham bor. Endi biz bu ishlarni samaradorlik oshirish uchun nima ishlar qildik? Bizda ham 38 kishidan iborat kengash, viloyat kengashi a'zolari mavjud. 5 ta muhokama qildik. Har oyda bir martadan viloyat hokim boshchiligida muhokama qilindi. 50 dan ortiq targ'ibot tadbirlari shu viloyat boshqarmalarida amalga oshirildi. Asosan shu majmualarda bizda korrupsiya holat kuchaygan. Majmualar aytilgan bo'lsa, bank, xalq ta'limi, sog'liqni saqlash, gaz, elektr tarmoqlarida ham maqsadli tushuntirish ishlari olib borib, yo'l xaritalar kiritib, ularga nimalarga e'tibor berish kerakligi bo'yicha aniq tushunchalar berib o'tildi. Yig'ilish so'ngida Milliy kengash a'zolari tomonidan bildirilgan fikr-mulohazalar va takliflar inobatga olinib, qarorlar qabul qilindi.